xayrli kechlab Zilo Pazdravlen jamoasi Jomboy tumanidamiz. Ushbu yerda aziz opajonimiz, Mahliya opajonimiz hamda Sayyora onajonimizni u kishining mehribon umr yo'ldoshlari nomlaridan tabriklab chiqamiz. Tayyor bo'lsangiz, bizni kuzatishda davom eting. Ganashni dilda bo'lsin kalima, baxtdan sachrab tursin payg'ambar do'li. Assalomu alaykum, bugungi bayramlar muborak bo'lsin. Sizni topish juda qiyin bo'ldi lekin. Bayramda edim-da. Bugungi bayramingizdan tabriklaymiz. Sizga bitta savol bilan yuzlanmoqchi edik. Bugun biz sizni kimning nomidan tabriklash uchun keldik? Xo'jayinim nomidan. Yana kim? Bo'lmadim, ikkinchisi kim? Bugun biz sizni mehribon umr yo'ldoshingiz nomlaridan tabriklash uchun keldik hamda shirintoy farzandlaringiz nomlaridan. Hamisha ularning baxtlariga sog'u salomat yuring. Sizni umr yo'ldoshingiz juda yaxshi ko'rishlarini aytib yubordilar. Mening shirintoy 2 nafar farzandlarimning onasi baxtimga doimo sog'u salomat, xush xursandlikda yursin deb ushbu kuningizni hamisha esda qolarli bo'lishi uchun harakat qildilar. Sizga tilagim Allohdan sizga uzoq umr, sihat, salomatlik hamda kelasidagi ishlaringizga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Bizning baxtimizga hamisha shunday shifokorlarimiz sog'u salomat bo'lsin.
juda oliy kasbning egasi ekansiz. Hamisha odamlarning xizmatida, xalqning xizmatida ularning duolarini olib yuring deymiz. Bizni akajonimizni onajonlari ham shu yerda bizlar, ularga ham sovg'alarimiz bor edi. Qidirib ketibdi. Unda sizga topshirib ketamiz. Sizga umr yo'ldoshingiz nomlaridan ushbu fotolavhani tayyorlab keldik. Mening baxtli oilam, baxtli oilamning baxtli kunlaridan fotolavha muborak bo'lsin. Axil oila bo'lib yuringlar, farzandlaringiz vaqtlariga doimo sog'u salomat bo'ling. Biz bu yerga kelishimizdan oldin turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashganimizda aytib yubordilar. Meni yaxshi kunimda, yomon kunimda doim yonimda, meni doim qo'llab-quvvatlovchi yorim, baxtimga hamisha sog'u salomat bo'lsin. Men yo'qligimda farzandlarimni tarbiyalab, ularga mehr berib katta qilyapti. Ular ham baxtimga sog'u salomat bo'lib bo'lsin deb yubordilar. Farzandlarni otalarga aytadigan gaplari bo'lsa, dadajonlarga aytadigan gapi bo'lsa, marhamat. Xo'jayinimga chin qalbimdan rahmat aytaman. Shuncha meni hurmat qilib, eslagan. Umr uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'lsin. Shuncha uzoqlarda ishlab, biz uchun ishlab yuribdi. Men u kishini juda ham yaxshi ko'raman. Baxtimga har doim sog'-salomat yursin. Meni hayotdagi sinchim, yo'qotsam juda-juda meni bir nimam yo'qolib qoladi deb yubordilar. U kishining hayotida siz juda katta ahamiyatga ega ekansiz. Ular ketguncha o'zingizni asrab, sog'u salomat, yaxshi kunlarda ko'rib yuring. Yaqin qoldi fursat, borib qolaman farzandlarim baxtiga, yorimning baxtiga deb yubordilar. Ushbu gulni ham sizga taqdim etamiz. Muborak bo'lsin. Hamisha gul kabi yuzingiz ochilib yursin. Muborak bo'lsin chiroyli sovg'alar. Hamisha shunday yaxshi odamlar ardog'ida yaxshilar sizni yo'qlab tursin deymiz. Shunday kunlarga yetib yurish ham o'zi baxt. Hamisha shunday xursand, chiroyli yuzda, tabassumida yuring. Turmush o'rtog'ingiz sizga shunday ishongan ekanlar, farzandlarini asrab avaylab, ular ketgunigacha sog'u salomat o'zingizni avaylab turing. Bunday kunlaringizni ko'pini ko'rib yuring. Odamlar ardoqda ekansiz. Sizning kasbingiz muhim, ya'ni ardoqli kasbdir. Hamisha shifokorlar bizning uchun doimo kerakli kasb egalaridir. Bizlarning baxtimizga ham sog'u salomat bo'ling deya sizni Zilopazraveni jamoasi nomidan ham tabriklab, chiroyli ezgu niyatlarni, dilimizdagi barcha toza niyatlarni sizga yo'llab qolamiz. Hamisha quvnoq, shoh, shodon kayfiyatda yuring deya barcha-barchangizni esdalikka rasmga chaqiramiz. Ushbu kunimizni hamisha unutilmas bo'lishi uchun. Shunday kunlarni ko'pini ko'rib yuring. Akajonimiz aytganlaridek, mening oilam baxtli oila, ya'ni baxtli oilalardan biri. Hamisha shunday baxtli oila bo'lib yuringlar. Ota-onangizning ardog'ida yuringlar. Hamisha shunday baxt, omad sizni hech qachon tark etmasin. Hamisha yaxshi odamlar ardog'ida bo'lib yuring. Yaxshi kasb egalari doimo yaxshilar ardog'ida bo'ladi. Kasbingizga fidoyi bo'ling. Hamisha sog'u salomat bo'ling deya sizlar bilan Zilova Fazraveni jamoasi. Hamisha yaxshi kunlarni ko'rib yuring, yaxshi odamlar ardog'ida bo'lib yuring deya sizlar bilan Zilova Fazraveni jamoasi bo'lib yaxshi kunlarda diydorlashguncha sog'u salomat bo'ling. Bo'ldi.